Endi deputatlar faoliyatiga doir xabar. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi o'tkazildi. Unda davlatimiz rahbarining Oliy majlisga yo'llagan murojaat nomasida belgilab berilgan vazifalarning Toshkent shahridagi ijrosi muhokama markazida bo'ldi. Sessiyada dastlab xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining bo'shab qolgan saylov okruglarida o'tkazilgan deputatlar saylovi yakunlari bo'yicha hisobot tinglandi. So'ng deputatlar davlatimiz rahbarining Oliy majlisga yo'llagan murojaat nomasi mazmun mohiyatini targ'ib qilish va belgilab berilgan ustuvor vazifalardan kelib chiqqan holda hududiy dasturlarni tayyorlash masalasini ko'rib chiqishdi. Hisobotda joriy yilda Toshkent shahrida amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Maktabgacha ta'lim tizimida 2021 yil bitta yangi 333 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti quriladi va 22 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti rekonstruksiya ishlari amalga oshiriladi. Toshkent shahrida maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrovi bugungi kunda 91.5% tashkil etayotgan bo'lsa, yil yakuniga qadar 100% qamrovga erishiladi. Iqtidorli o'quvchilar qo'llab-quvvatlash va moddiy rag'batlantirish maqsadida hokim stipendiyasi joriy etiladi. Davlat byudjetidan shakllantirilgan zaxira mablag'lari hisobidan aholini koronavirusga qarshi emlash tadbirlari amalga oshiriladi. 15 yoshgacha bo'lgan bolalar va homilador ayollarga 7 turdagi vitaminlar, bolalar va parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari doimiy tarzda bepul tarqatiladi. Shuningdek, joriy yilda poytaxtimizda 42 ta sport zallari quriladi. 12 ta markaziy ko'chada 50 kilometrlik piyoda, velosiped hamda salomatlik yo'llari tashkil etiladi. Yunusobod tumanida 250 o'ringa ega bolalar san'at va musiqa maktabi barpo etiladi. Bundan tashqari yangi san'at muzeyi, Istiqlol majmualarini qurish, Chilonzor buyum bozoridan Chorsuv buyum bozorigacha 17.7 kilometrlik metrobus liniyasini ishga tushirish ham ko'zda tutilmoqda. Bundan tashqari hokim o'z nutqida ommaviy axborot vositalariga alohida taklif bilan murojaat qildi. 80 milliard jalb qilyapmiz biz. Xudo xolasa buni shu yil bo'yida blogerlarimiz, jurnalistlarimiz, ommaviy axborot vositalari, jamoat kengashlari ko'tarayotgan masalalar, ularni ham xarajat qilishga, ya'ni muammolarini tezda bartaraf etishga imkoniyat yaratiladi. 30 milliardini daraxt ekishga sarflasak-da, butun o'sha jamoatchilik fikri, blogerlar, jurnalistlar qayerda daraxt ekishni taklif bersalar, bu o'sha jurnalistlarimizdan, blogerlarimizdan hamda jamoatchilik faollardan esdalik bo'lib qoladi. Shuningdek, mahalla fuqarolar yig'inlari faoliyatini jonlantirish maqsadida eng yaxshi mahalla raislarini tanlab olish bo'yicha nizom ishlab chiqish taklifini bildirdi. Deputatlarni talabalarni yotoqxona bilan ta'minlash masalasi ham qiziqtirdi. Byudjet yotoqxonalarini qurish va talabalarga ijaraga berish to'g'risida ish qanaqa rejalar yo'q? Men bir o'zim emasman, o'rtoq qardosh, bu yerda 60 ta deputat bor. Agar 60 ta ovoz deputat jamoatchilik fikri agar shuni tavsiya bersa, albatta nima aytmaydi. Xavotirgan turda, ya'ni yotoqxonalar qurish imkoniyatlarimiz ham bor, imkoniyatlarimiz ham bor. Sessiya davomida xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi hamda doimiy komissiyalar tomonidan boshqa tashkiliy masalalar ham ko'rib chiqildi. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.